Jalolobodning bosh shifoxonasida odatiy kun shunday boshlanadi. Har bir yo'lak burchagida yuzlab odamlar. Misli ko'rilmagan qashshoqlik har kuni bolalarning kasallanishiga sabab bo'ladi. 13 oylik Zahro mamlakatdagi 3 million nafar to'yib ovqatlanmaydigan bolalardan biri. Afg'oniston go'daklarini nobud qilayotgan kasallik. Og'ir holatdagi bolalarning bittasi shu shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga yetib kelgan bo'lsa, qolgan 4tasi kelmagan. 7 oylik Bibi Hojira yangi tug'ilgan chaqaloqqa o'xshaydi. Onasi Omina allaqachon 6 farzandidan ayrilgan. Bu menga qiyomat kunidek. Bolalarim vafot etishmoqda, chunki ularni boqish uchun hech narsamiz yo'q, dedi u bizga. Ular bitta o'rinda 3 yoshli Sana bilan birgalar. Uning onasi bir necha oy oldin singlisini tug'ayotgan payti vafot etgan. Bu Ilhom, u 3 yoshda to'yib ovqatlanmaslik va o'pka yallig'lanishidan aziyat chekmoqda. Uning 2 yoshli singlisi xuddi shu kasallikdan o'lgan. Birgina xonada o'nlab o'lim haqidagi hikoyalar bor. Nasiba 4 farzandini yo'qotdi. Endi uning chaqalog'i Asma ko'zining o'ngida hayot uchun kurashmoqda. Uning jajji tanasi ko'plab yuqumli xastaliklarga chalingan. Bu yerga olib kelinganda Asma allaqachon og'ir ahvolda edi. Badanimdan go'sht erib ketayotgandek. Farzandimning bunday qiynalayotganini ko'rishga chiday olmayapman. Asma septik shokka tushdi. Bir soatdan keyin u vafot etdi. 6 oy ichida bu yerda 700 ta bola, kuniga kamida 3 ta bola hayotdan ko'z yumadi. Biz chaqaloq Asmaning o'limi haqida undan xabar olish uchun bo'limga qaytib kelganimizda bildik va u bo'sh qoldirgan to'shakning yarmida yana bir og'ir kasallangan chaqaloqni ko'rishimiz mumkin. Bu 3 oylik go'dakning ismi Oliya. U to'yib ovqatlanmaslik va boshqa bir qator kasalliklardan aziyat chekadi. Bu xonada shifokorlar va hamshiralar ro'yxatdan o'tkazishdan yoki bolasini yo'qotganlik haqida hujjatlashtirishdan ham oldin yangi chaqaloq olib kelinadi, chunki ularning soni juda ko'p. Rasmiy raqamlarni eshitasiz, lekin hayotda bu mana shunday ko'rinishda. Bir chaqaloq vafot etdi, bir necha soat o'tgach yana bir kasal chaqaloq keltirildi. So'nggi 3 yil ichida biz kasallikni hujjatlashtiradigan o'nlab shifoxonalarga bordik. Hozir bolalar shiddatli suratda oziq-ovqat tanqisligi va davosi bor kasalliklardan o'lmoqda. Umraning o'pkasida qattiq yallig'lanish bor. Hamshira uning holatini barqarorlashtirishga harakat qiladi. Yordam tashkilotlari qo'l uzatganlari bois bu shifoxonada davolash imkoniyati mavjud. Taliban hokimiyatni egallab olganidan beri bu tashkilotlar tibbiyot xizmatini moliyalashtirmoqda. Umraning onasi Nasrin, farzandimga bir nima bo'lishidan juda qo'rqaman. Uning o'rniga men azob cheksam bo'lmasmidi, dedi. 2 kundan keyin Umra ham vafot etdi. Bu o'limlar hisob qilinmoqda. Ammo kasalxonadan tashqaridagi bolalar sassiz, sadosiz vafot etishmoqda. Hisob berilmagan o'lim holatlari o'sib borayotganidan ham xavotirlar bor. Bu Afg'onistonning 5 yoshgacha bo'lgan bolalarini o'z ichiga oladi. Muhammad 2 yoshda, bo'yi yoshiga nisbatan ancha past va u haligacha oyog'ida tura olmaydi. Shifokor menga agar u keyingi 3-6 oy davomida davolansa, tuzalishini aytdi. Lekin biz davolanish narida tursan, hatto yegulik ham ololmaymiz. Men farzandim nogiron bo'lib, hech qachon yurolmay qoladi deb qo'rqaman.
bo'y o'smasligi davolab bo'lmaydigan jismoniy va ruhiy nuqsonlarga yetaklashi mumkin. Birin-ketin biz sog'ligi xavf ostida qolgan bolalarni ko'ramiz. Aynan shu jamoalarda xayriya miqdori keskin kamaygan. Ammo yordam yetib borgan joylarda buning foyda berayotganiga guvoh bo'ldik. 8 oylik Mujib to'yib ovqatlanmaslikning o'ta og'ir holatidan aziyat chekadi. Otasi Sardorgul ular oladigan oziq-ovqat yordami uning ahvolini sezilarli darajada yaxshilagan deydi. Shifoxonaga qaytganimizda yaxshi xabar oldik. Biz ko'rganimizda Bibi Hojira og'ir ahvolda edi. Ammo to'g'ri tibbiy yordam sabab uning ahvoli yaxshilanib, shifoxonadan chiqishiga ruxsat berildi.